Assalomu alaykum, aziz teletomoshabinlar. Bizning O'zbekiston tarixi telekanalining ijodiy guruhi bu safar Samarqand viloyatining Nurobod tumanida Zirabuloq tog' tizmalarida joylashgan Changali makoniga keldik. Bu makon o'zining qoyatosh rasmlari bilan bugungi kunda nihoyatda mashhur bo'lib ketsa ajab emas. Bugun manbalar so'zlaganda ko'rsatuvida biz sizlarga mana shu qoyatosh rasmlari bilan bog'liq manbalarni va asl shu yerda chizilgan rasmlarni e'tiboringizga havola etamiz. Demak, efirda manbalar so'zlaganda ko'rsatuvi. Dastlab Samarqand shahridagi arxeologiya institutida o'tkazilgan qadimshunoslarning respublika konferensiyasida qatnashdik. Olimlarga bu hududning nechog'lik ahamiyatli ekanligi borasida savollar berdik. Ularning aytishicha, aynan Changali hududi yetarlicha o'rganilmagan. Yosh olim Alisher Sangiboyevning kichik tadqiqot o'tkazganligini ta'kidlashdi. Keyingi yillarda hukumatimiz tomonidan ilm-fan hamda madaniy meros sohasi bo'yicha juda katta ishlar amalga oshirilyapti. Xususan arxeologiya sohasini olib qaraydigan bo'lsak, mana birgina Samarqand arxeologiya instituti misolida juda ko'plab ishlar amalga oshirilyapti. Ya'ni oldingilarga nisbatan o'sha institut moddiy texnik bazasi yangilandi, to'liq kapital ta'mirlandi. Hozirgi vaqtda institut o'zi 10 dan ziyod davlatlar bilan xalqaro ilmiy tadqiqot ishlarini olib bormoqda. Bundan tashqari, mana hozir statistik ma'lumotlarga qaraydigan bo'lsak, respublika bo'yicha 100 dan ziyod ochiq varaqa berilgan, ya'ni arxeologik tadqiqotlar olib borishga. Bu esa o'sha tadqiqotlarning ko'lami nihoyatda kengligidan dalolat beradi. Xususan Samarqand arxeologiya instituti tomonidan joriy yilda 50 ga yaqin dala tadqiqotlar ishlari amalga oshirildi. Bu ham qazuv ishlari, hamda dala qidiruv ishlari. Hozirgi vaqtda Qo'shrabot tumanida dala qidiruv ishlari olib borildi, yoki Beshtepa yodgorligida, Qizlartepa yodgorligi, Afrosiyob yodgorligi, Kofirqara, Quldortepa, ya'ni 10 dan ziyod hududlarda dala qidiruv hamda qazuv ishlari olib borildi. Va bu tadqiqot ishlari qadimgi tosh davridan tortib to o'rtasidagicha bo'lgan davrni qamrab oladi. Bu hali boshlanishi, ya'ni bu borada rejalarimiz ko'p. Ya'ni bu qamrovlarni yanada kengaytirish, bunga yana yosh mutaxassislarni, yosh arxeologlarni ko'proq jalb qilish va shu asosda yangi ma'lumotlar olishda biz o'zimiz oldimizga asosiy vazifa qilib qo'yganmiz. Institut binosini tark etib, qadimshunos, manbashunos, muzeyshunos va filolog olimlar bilan birgalikda Changali tomon yo'l oldik. Olis qishloqqa salkam 2 soatlarda yetib keldik. Bizni kutib olgan madaniy meros obyektlarini muhofaza qilish boshqarmasining jamoatchi bosh inspektori Ilhomjon Botirov qoyatosh suratlari aks etgan hududga mashina bormasligini aytib, bizni yayov olib ketdi. Yo'lda esa oyog'imiz tagidan ko'plab sopol buyumlar chiqa boshladi. Qiziqib, tarixini so'radik. Changali makonda ilk o'rta asrlarga tegishli bo'lgan qadimiy kulolchilik ustaxonasi o'rnida turibmiz. Mana o'sha joydan qadimiy sopol buyumning ostki qismlari, ko'zachalarning tag qismlari topilgan. Mana bu ko'zaning og'iz qismi deyiladi. O'shalar qadimiy sopol buyum parchalari, har xil ro'zg'or buyumlar, idishlarning qoldiqlari saqlanib qolgan. Mana shu biz turgan joyda qadimiy kulolchilik ustaxonasi bo'lgan va aholi gavjum yashaydigan joylardan biri hisoblanadi. Ancha yo'l yurib qoyatosh rasmlari aks etgan hududga yetib keldik. Hayratimizning chegarasi yo'q edi. Turli rasmlar butun davrning tarixini so'zlayotgandek go'yo. Hatto oyoqlarimiz ostida ham suratlar asrlar silsilasidan o'tib, butun bir tarix haqida guvohlik berardi. Barcha manbalar ochiq osmon ostida yotardi. Bu hudud o'ziga xos bugun yana bir marotaba kashf bo'ldi desak hech bir mubolag'asi to'g'ri bo'ladi. Chunki bu yerdagi suratlar bronza davridan boshlanadi desak, mana suratlarning ichida ajoyib bu g'aroyiblari. Shu bilan birgalikda biz ko'rib turgan suratlar o'sha 5-6 asrlarga oid mana oyog'imiz ostidagi suratlar. Bular aynan o'sha Turk xoqonligi davriga oid, ya'ni ilk o'rta asrlarga oid tuyalar karvoni
saf tortib turibdi da. Odam ham chizilgan. Bular menimcha metal tashigan-a? Xuddi shunday. Bizning orqa tarafimizda tog'da changalli metal imoratlari bor. Buni o'sha 1972-74-yilda rus olimasi Nona Avanesova ochgan. Nihoyatda katta ishlar olib borilgan va aynan mana shu yerdan tuyalarning tasviri shuni ko'rsatadiki, bu yerda mana shu metal tashilgan. Ya'ni bu sof metal jarayonigacha keltirilib tashilgan. Shu bilan birgalikda bu yerda bugun biz changalli makoni deb aytayotganimizning asosiy sababi bizning o'sha qarama-qarshi tarafimizdagi 7-5 ming yillikka oid neolit davri qatlamlari ham topildiki, bu nihoyatda bu fan uchun umuman olganda bugungi yurtimiz Samarqand va Nurobod zamin uchun juda katta yangilik bo'ldi desak, hech bir mubolag'asiz to'g'ri bo'ladi. Chunki aynan hozir mana ustozlarimiz ko'rib kuzatishyaptiki, bu yerdan hattoki turk runik yozuvlarining belgilari, aromiy yozuvlar, arab yozuvlari ham chiqyapti-da. Bu albatta bu fan sohasida umuman bugungi kunda changallining nihoyatda yuqori salohiyatga ega ekanligini yorqin bir dalil hisoblanadi. Professor Baxtiyor Sayfullayevning aytishicha, bu yerda neolit davri qatlami mavjud. Sharifjon Saxadov muzeyshunos tarixchi bo'lgani bois bu hududni darrov topdi. Aynan o'sha davrda ota-bobolarimiz kulol idishlar yasashgan ekan. Buning isboti esa albatta bu yerda saqlanib qolgan ko'plab xumdonlarning mavjudligi. Bundan 5-7 ming yillar avval neolit davriga oid qadimiy odamlarning manzilgohi bo'lganligi aniqlangan. Biz tarixdan ma'lumki, neolit davridan boshlab ajdodlarimiz sapoldan idishlar yasashni boshlagan. Bundan 5000, 7000, 8000 yil ilgari ilk paxsadan uylar qurish va sapoldan loyni pishirib, sapoldan ruzg'or buyumlarini kulollar yasab o'zlariga foydalanishga erishgan. Mana hozir madaniy qatlamda biz ko'rishimiz mumkinki, o'sha davr neolit davri sapol buyum parchalari saqlanib qolgan. Bu aynan neolit davriga tegishli sapol. O'sha paytda ham idish yasalgan. Sapoldan yasala boshlaganda neolit davriga kelib, sapol idishlarni yasash yo'lga qo'yiladi. Bizga olimlar bu hududda turk runik yozuvlari borligi haqida aytishgandi. Manbashunos, qabrtosh yozuvlari bo'yicha mutaxassis, mustaqil tadqiqotchi Akmalxon Hamrayev bu yerdagi yozuvlarni runik yozuvlarining andoza alfavitiga qarab solishtirib ko'rdi. Bu yozuvlar grek, turk runik yozuvlariga o'xshash yozuvlar ekan. Ayrimlari o'qildi ham. Masalan, jigi, ojov turkiy alfavitda, jusio german yozuvida, fillano grekchada, eski grekchada takai, osi, sojib, siji, oy so'zlari o'qildi. Qoyatoshdagi yozuvlar yaxshi ko'rinish uchun uni suv bilan yuvib, yaxshilab tozalashga to'g'ri keldi. Dildor opa, mana e'tibor bersangiz, siz aytib qo'ygan ko'rsatmangizga asosan mana uni qilib olgandim. Sizni birdaniga ko'rishingiz mumkin. Mana bu harfda, mana turk alfavitidagi harf, mana ay kelyapti. I harfi. Mana buni ko'ryapsizmi? 8 ga o'xshagan, pasi yo'q. Yo'q. Va kameradan so'rardik, bu qaratishingizda mana jadvalda ham xuddi o'sha yozuvni ko'rib turibsiz. Mana. Ko'rdingiz. G harfi. Ko'rsating. Qarang. Kamerada yo'q, B harfi. Ha, mana B. B harfi. B harfi va yana I yoki mana faqat uchiga faqat mutaxassis kerakda, baribir bir yana o'rganish yoki U. Agar o'qiydigan bo'lsak, I bu yoki IB bo'lyapti. IB. IB yoki IB. Yana davomi bor-ku uni. Bor, buyog'i lekin nuqta pastda. Agar pastda bo'lsa O bo'lib qolyapti, J bo'lib qolyapti yoki. Va agar turk ruin alfaviti bo'lsa. Yana boshqa nomlarda ham hali ko'ramiz. Maxsus nomlar chiqardik, ko'rganmiz opa. Ruinik alfavitdan boshqa misol uchun Baxtira yozuvimi, So'xti yozuvimi mutaxassislarga, misol uchun ko'rishimiz mumkin.
tashkilib tekshirib, yuzaki nuqib ko'ryapmiz. Bitta-ikkita yozuvlar haqiqatan ham bor ekan. Bularni o'rganish kerakligini. Eng qiziq joyi ma'lumot o'rinda shuni aytishim mumkinki, e'tibor berishingiz mumkin, turk ruinik yozuvi bilan german ruinik yozuvlari ham o'xshash opa. Bir xil. Deyarli. Shuni men ko'rib hayron qoldim. Aksar alfavit endi bunga sababchi nimaligini ko'ramiz. Mana harflar. Eng qizig'i o'sha suv quygandan keyin va cho'tka bilan tozalagandan keyin chiqyapti-da bu yozuvlar. To'g'rimi? Ha. Qoyil. Eng asl manbalar bu arxeologik manbalar hisoblanadi deyishadi olimlar. Chunki ularni o'zgartirishning hech iloji yo'q. Bu borada tarixchilar alday olishmaydi. Chunki har bir arxeologik manba maxsus tekshiruvdan o'tib ilmiy xulosa beriladi. Bu boradagi mutaxassislar ham sanoqli. Ammo qoyatosh rasmlari va yozuvlar hamma yerda ham uchramaydi. Odamlar gavjum yashagan, yashash uchun sharoit yaxshi bo'lgan joylarda, tog'lar va biyobonlari ko'p yerlarda uchraydi. Turkiylarning qadimgi xalq ekanini esa turli olimlar bir necha bor isbotlab berishgan. Qadrli teletomoshabinlar, bu yerda shunaqa qiziq suratlar, rasmlar topilyaptiki, bizga ochig'i mana shu hududda yashaydigan Ilhomjon Botirov jo'natgan rasmlardan tashqari juda noyob rasmlar chiqyapti. Mana bu o'rgimchakni, ya'ni bujini rasmi. Domla, to'g'rimi? Demak, buji degan so'z ham juda qadimga borib taqaladi. Shunday, shunday. Mana e'tibor berayotgan bo'lsak, mana shu rasmlardan ham ko'rinyapti. Yozuvlarning o'zi turiku. Eng ularning ichida zo'ri o'sha tasvirlar orqali beriladigan yozuvlar. Mana asrlar o'tyapti, mana shu rasmlar qachonlardir chizilgan, kimlardir tomonidan chizilgan, lekin bugungi kunda ham xuddi hozir chizilgandek turibdi. Demak, rasmlarning ahamiyati, rasmli yozuvlarning ahamiyati bizning tariximizda juda ham muhim o'z o'rniga ega bo'lgan va bu yozuvlar bugungi kungacha kelajak uchun ham o'zi poydevor qurib bo'ldi ular. Biz bularni o'rganamiz. Mana qo'limda ataylab ko'rsatayapman, qoratosh. Bu qoratosh bu aslida bizning shunchalik so'zimiz emas, bizning ildizimiz. Chunki hozir o'sha millardan, bo'rlardan yozib yoziladi. Bizning ota-bobolarimiz o'sha rasmlarni yozuvdi, yozuvni yozishda qora toshlardan foydalangan. Qora tosh keyinchalik karadash. Karadash yoki o'sha karadash so'zlari mana Yevropa tillariga karandash bo'lib tarjima bo'lgan. Karandash o'zi keyinchalik bizga qalam bo'lib tarjima qilinyapti. Yo'q, biz bu tarjimalardan ko'rinib turyaptiki, undan-da chuqurroqmiz. Bizning bobolarimiz o'z davrida qora toshlardan foydalanib, juda ko'p narsalarni tarixga muhrlagan. Aynan shu tasvirda ham mana o'rgamchak tasviri. Bu buji dedingiz, haqiqatan ham to'g'ri. Bugungi kunda xalqimiz buji kelyapti degan gaplarni aytadi. Buji nimaligini o'zi bilmaydi. Bu hasharot. Aynan mana shu hasharotni bizning tariximiz o'sha davrlarda toshlarga muhrlagani, bizning xalqimizning ildizi uzoq tarixlarga borib taqalishi. Eramizning oldingi davrlarida ham biz bu yozuvlardan unumli foydalanganligimizni ko'rsatadi. Shu o'rinda yana bitta mana shu yerda yashaydigan aholigami yoki umuman mana shu yerga keladigan sayyohlargami bir ozgina tanbih berishni istagan bo'lardik. Chunki bu yerdagi juda ham noyob rasmlarni yoniga o'zlarini ismini yozib ketishgan. Bu yerlarni naqadar bir nihoyatda qimmatli manba ekanligini anglab yetishlarini juda ham istagan bo'lardik-da, domla. Shunday, xuddi shunday. Bu hududdan shu paytgacha aniqlanmagan bir nechta rasmlarni ham topdik. Masalan, dinozavrning surati. Bu surat shundoqqina oyoqlarimiz tagidan chiqdi. Bu rasmlar miloddan avvalgi 5-6 ming yilliklarga oid ekanligi arxeologlar tomonidan aytilgan. Lekin shunday bo'lsa-da, o'sha davrlarda dinozavrlar qirilib ketgan tabiatda yashamagan bo'lsa-da, xalqning ongida o'sha jonivor haqida tasavvur avloddan avlodga o'tib kelgan. Ular o'sha ajdodlardan qolgan
mirasını Qoyataşka özlərinin sənət əsəri sifatı da Qoyataşka çizib qaldırışkən. Qoyataş rəsimləri da dinozavrdan təşqəri, mana bu yerdə yavayı taq içkisi, mana bu yerdə toşbaqa, keyin tüya və hər xil av qılınadigan hayvanlarının suratları ajdodlarımız tomonidan toshlarga o'yib rasmlar tushirilgan. Mana u yerlarda ham bir nechta suratlar ko'rinyapti, pastliklarda ham. Bu joyni umuman juda ham bir mukammal o'rganish kerak. Arxeologlar umuman mana shu respublika, nafaqat respublika, balki xalqaro toifadagi agar mana shu Qoyatosh rasmlari bo'yicha mutaxassislar kelsa, bu yerda juda ham boshqa ma'lumotlar ham chiqib ketishi mumkin, to'g'rimi? Xuddi shunday. Chet ellik turistlarni jalb qilish, ichki turizmni rivojlantirish, mana shu Qoyatosh rasmlar bilan xalqimizni tanishtirib borsak, kelajak avlodlar, mana o'quvchilarimiz tarix fani darslarida, o'shalardan maktablarda mana shu ulkamizdagi, viloyatimizdagi Qoyatosh rasmlarini darslarda tanishtirib borsak, o'quvchi yoshlarda vatanga bo'lgan muhabbat, ajdodlarimizning tarixiga bo'lgan qiziqish yanada ortib boraveradi. Hududda qadimgi konlar ham mavjud bo'lib, metalchilik yaxshi rivojlangan. Buni Qoyatosh rasmlari isbotlab turibdi, chunki tuya karvonlari nimanidir olib ketayotgani va bir bolakayning tuyaning dumidan ushlab turganicha Qoyatoshlarda rasmlar aks etgan. Bunday konlarning biriga kirib ham ko'rdik. Mis qalay konlari hozirda ishlamaydi, ammo atrofida mis va qalay shlaklarining qoldiqlari saqlanib qolgan. Bilamizki, opa, mana shu boyagina ustozimiz G'ofir Ishmonov filologiya fanlari nomzodi aytib o'tgandek, 28 km radiusda biz mana shu hududni yoritayapmizki, bular asosiy yagona bir tizim. Bu yerda o'sha Changalli qishlog'i, Ostona bobo, Tim, Qo'rg'oncha, bular yagona bir tizimda yaralgan, yagona bir tizimda o'sha bularda aloqalar bo'lgan, integratsiya bo'lgan, o'z davriga ko'ra nihoyatda bir rivojlangan bir tarixiy davrni bosib o'tgan. Oddiy olaylik, mana yaqin o'rtada o'sha ustozimiz Sayfullayev, Baxtiyor Sayfullayev fikr berib o'tgandiki, neolit qatlam. Mana neolit qatlam ham mana shu hududdan chiqdi. Demak, bundan dalolat beradiki, bundan 5-7-5 ming yil oldin bu hududlar nihoyatda iqlimi yaxshi bo'lgan. Biz ko'rib turgan soy hududlaridan daryo oqqan. Va bu yerlar o'sha o'rmonzor bo'lganligi insonlar yashash uchun nihoyatda qulaylik bo'lgan. Shuning uchun ham bu yerlarda insonlar umr guzaronlik qilgan. Opa, bilasizki, insonlarning yashash uchun avvalo hududning moddiy jihatdan ta'minlanganlik darajasi yuqori turadi. Chunki bu yerda o'sha hayvonot va nabodot olamiga nihoyatda boy bo'lgan. Shu bilan birgalikda bu yerdagi o'sha mevalar, ya'ni yovvoyi o'simliklarning mevalarini insonlar iste'mol qilib, mana shu umr guzaronlik qilgan. Chunki insoniyat o'sha evolyutsiya bosqichida bilamizki, birinchi o'sha termachilik bilan shug'ullangan. Keyinchalik o'sha narsalar bir-birini o'sha to'ldirib ketavergan. Albatta, ovchilik ham bu yerning asosiy qismi hisoblanadi. Chunki hududimiz yovvoyi tabiatga ega bo'lganligi uchun ovchilik bilan insonlar doimiy shug'ullangan. Shu bilan birgalikda termachilik ham ularning hayotining uzilmas bir qismi. Bu hududda sayyohlarni jalb qiladigan juda qadimgi joylar bor. Biz ko'pini tasvirga ola olmadik vaqt nuqtai nazaridan. Agarda bu yerlarda yo'lni barpo qilib, tuyalarda sayohatni tashkil etsa, davlat budjetiga ham yaxshigina mablag' tushardi. Axir boshqa yerlarda qaqragan cho'llarda bunday turizm bor-ku. Bu yerlarga ichki turizmni rivojlantirish nihoyatda birinchidan daromad kasb hisoblanadi. Chunki har bir narsada dildor opa tabiiy. Ya'ni bizning o'sha yon tarafimizdagi o'sha metalchilik joyi deb aytayapman. Endi qaranglar opa, bu o'sha bronza davrida, ya'ni miloddan avvalgi 3-2 ming yillikdan qazib olina boshlagan va har bir davrda yangitdan kashf etila borgan. Ya'ni bir davr o'tib to'xtab qolmagan bu. Davrlar mobaynida olib borilavergan, borilavergan, hattoki aytiladi, mana shu eskilarimizdan bitta qolgan bitta gap bor, kesiktosh deyiladi. Bu o'sha xalq orasidagi nomi, o'sha changalli metal imoratlari nomi. Mana shu metalchilikning makoni bo'lgan kesiktoshda aytadiki, bu yerdan
Xitoy malikalari qalay olgan degan o'sha so'zlarda aytardi. Ya'ni Chin malikalari qalay olgan. Aynan mana shu hududda Chin malikalarining qabr toshlari bo'lgan. Oq marmardan ishlangan va mana shu qabr toshlarini juda ham ko'pchiligini qo'shni respublikalarga olib ketishgan. O'sha Sovet sobiq ittifoq davrida juda ham mana shu asori atiqalarga e'tiborsizlik bo'lgani sabab G'ildirovik degan joy bor mana shu qishloqning orqa tarafida. Bu yerda o'sha germaniyalik olimlar 1998-yilda kelib raskovka qilgan, ya'ni kovlash ishlarini olib borganda bu yerdagi qabrlardan topilgan insonlar aytyapti, miloddan avvalgi 4-5 asrlardan to milodiy davrgacha bo'lgan insonlar suyaklari, hattoki ayollarning marjonlari, nimalari tumorlar bilan dafn etilgan. Bu bizning islomga tegishli emas. Bu bizning islom dinidan oldingi bo'lgan jarayon hisoblanadi-da. Ya'ni bu haqida men o'sha so'raganimda arxeologiya ustozlarimizga so'raganda aytganki, bu yerda o'sha metalchilik bilan bog'liq holat. Va metalchilikning aynan mana shu hududdagi eng yuqori cho'qqisi Turk xoqonligi davrida, ya'ni 5-7 asrlarda eng yuqori cho'qqiga erishgan opa. Aynan mana shu oyog'imiz ostida bugungi tariximizning ajralmas bir bo'lagi bo'lib turibdi-ku bu suratlar o'sha davrda chizilgan. Ya'ni ota-bobolarimiz bugungidek qog'oz qalam emas, o'sha davrda ko'rgan, kechirganlarni tabiatga muhrlagan. Tabiatning o'sha zarhal harflari ila mana hozir bizgacha kelyapti bu narsa. Ya'ni ota-bobolarimiz tomonidan ishlangan bu suratlar o'sha davrda bu hududning yuqori saviyada rivojlangan hudud ekanligining yorqin dalili hisoblanadi. Afsuski, lekin toshlar bar nurab ketyapti-da, bu joyni juda ham asrash kerak. Mana hozir e'tibor beryapmiz, ana shu suratlar chizilgan qismi ham mana nurab ketib, mayda toshlarga aylanib qolyapti. Bu joyni haqiqatan ham asrashimiz kerak va mana shu ishga mas'ul bo'lgan odamlarni e'tiborini jalb qilishni, mana shu joyga e'tibor qaratishlarini juda istagan bo'lardik. Bu topilmalar bor yo'g'i 3-4 kunda topildi xolos. Agar bu yerga ekspeditsiya uyushtirilsa, bundan da ko'p manbalar topiladi. Hali bu yerlarda minglab tepaliklarda sir sinoatlar yashirinib yotibdi. Ularni izlab topib, haqqoniy tarixni ochish esa bizning vazifamiz. Qadrli teletomoshabinlar, yurtimizda mana bunday tarixga boy bo'lgan hududlar nihoyatda ko'p. Albatta, ular haqida biz keyingi ko'rsatuvlarimizda sizlarga ma'lumot berib boramiz. Hozircha esa xayr, salomat bo'ling.